Yo'l do'stim. Xudo xohlasa Umraga. Umraga qayerdansiz? Qashqadaryo Mirishkor tumanidanman. Mirishkordanmi? Mirishkordan bu piyoda Turkmaniston bilan shunday Eronga chiqib ketgan yaqin emasmidi? Yo'q, endi bu yoqda hozir akalarimiz ham bor, Toshkentga ham qishki narsani ham tashlab, shu chaqirishda salomat bo'lsin. Nargiz? Umraga deyapkan, nasib qilsa umraga. Qayoqqa o'tinglar ular? Bizlarga ham nasib qilsin, lekin nasib qilsa deymiz. Nasib qilsa. Bak, ko'ringlar, ko'ringlar. Nasib qilsa Allohim. Allohim boraylik. Yordamlaringiz uchun kattakon rahmat, akajon. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mayli, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Nechinchi yilsiz? Nechinchi yilsiz? 7 yilman. Yaxshi borib keling. Ha. Yaxshi borib keling. Xo'p. Mayli. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Oq yo'l. Xo'p. Mayli, akajon, sog' bo'ling sizga. Sal yuring. To'xtab, u ham bir tushaylik endi. Yaxshimiz, yaxshi borib keling. Rahmat. Nasib qilsa. Mana Nargiz ham opamlar xayrlashyapti. Akang Aldabir. Akangman. Ibrohim ham xayrlashyapti ana. Молодец. Oq yo'l yosham. Oq yo'l, yaxshi yetib bor. Salom deng Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam Allohning baytiga borgan bilan bizdan ham salom ayting. Alloh yo'lingizni ochiq qilsin. Mana bosmang musorni. Mana bosmang, mana bosmang. Musor bor ekan. Bo'ldi. Oq yo'l sizga. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bo'pti. Mayli, sog' bo'ling. E'tiborlaringiz uchun rahmat, yordamlaringiz uchun rahmat. Sog'lik. Ketdi mana anovimiz. Qahramonimiz. Ha, bayroq chaqsa, bir bilan yo'l olma bo'ladi. Piyoda bilasizmi, so'ramabmiz. Piyoda ketyapmi deydi. Uni bilamiz, so'ramaymiz. Piyoda ketdi.